Ey, qani u yalang oyoqlarga ishonib menga katta gapirasan? Yalang oyoqlarga ishonib qani menga katta gapirasan? Bunday qilib qo'yasanmi menga? Beshta tayyorlan, bir minut. Ya, o'zingga bir tayyorlanayotgan odam kerak shu joyda. Panda, спасибо, Акош, Зубтехник, Yodgora Go'zalim. His qilasan, Videocham. his qilasan. Bitta layk bosib Erin. tashlaganlar qo'lda. Avto, братан, Drakon, Big. Jonlaring sog' bo'lsin. King. Thank you so much. Thank you so much. 5x Bitta dan repost qilib beringlar qani. 5x dan qara, 5x dan. Birinchi shartim. Bir yangi yilga yangilik bo'lsin. Mana sara kiyimlarda chiqib kelibsiz. Bir sizni ko'tingizda Mercedes Benz tursik bilan uzoqdan qilsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz ikkinchi akkauntingizni ulab qiling. Oyog'ingizni osmonga qilgan holatda faqat dumbangizni o'zida fukku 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 fukku. Dumba raqs ko'ramiz. Qo'tog'imga manami? Ammangni ko'tiga sikay, qo'tog'imga manami? Любой shartda o'ynadingi plyus. Mana, tursikda qilmayman, пошел нахуй. Nimada qilasiz? Tursikda qilmasangiz, kallangizga qo'tog'im, ko'telang qilasizmi? Ko'telang qilasizmi jalab? Qayda ko'r? Sardor. Yutsik. Yutsik ammangni sizga. Yutsik. Yutsik, tamom. Shartni men beraman, oti qo'tog'i. Menga bunday qilib foku men tursigida foku foku qilasiz. Tursigida foku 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 foku. Ko'tingizdagi boksyor tursigingizni shunday uchburchak qilib qaychida qirqtirib, ko'tingizni orasiga tiqib, ikkita tashog'ingiz bu toshag'ingiz bu tomonga, ikkinchi tashog'ingiz bu tomonga ayirib, mes kiydirib, fuku fukuga o'ynatmasam dina bo'lib yurgan ekanman. Давай. Ko'ramiz. Ikkinchi variantingni ber chiqani. Jo'jani 200da sanaymiz. Jo'jani 200da sanaymiz. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim shundan iboratki, osonroq bo'lsin, siz ham kimnidir balasisiz, kimnidir anosisiz. Multfilmchada ko'rganman-da, multfilmchada. Bunday Tom va Jerryni multfilmchasida pampers kiygan Jerryni bitta jiyanchasi bo'ladi. Mana bunday qilib pamperschan kiyib yugurib yuradi, mana bunday qilib. Mana bunday qilib yugurib yuradi, ko'rganman-da. 5 marta bitta tursiqchada yugurib o'tasiz ekrandan, 5 marta bitta tursiqchada yugurib bir tomonga o'tasiz. Men sizda bir bunday qilib rengin qilay, 2 oy ichida qanday mog'orlab ketibdimikan yo bo'lmasa kimdir bilan shakar guptonlik qilibmiz. Полный boshdan oyoq mana bunday qilib hamma joylaringizda men o'zim rengenga tushirib olaman-da, men sizni rengenga tushirib olaman. Голый, bitta byustgalter, bitta tursik. Mana shunday. Pamperschali sichqonchada bu yoqdan bu yoqqa yugurib o'tasiz. 5 ta o'tasiz, 5 ta o'tasiz, sanab olaman, qurt sanagandek. Ikkinchi shart. Uchinchi shart. Bizga tashlagan нахуй bu dunyoda yashamaydi jalab. Uchinchi shart osonroq shart beray sizga, qiyin bo'lmasin. Mana shu sariq kiyib olgan ishtoningizga siyaverasiz tikka turib. Tikka turib mol siyganda siyaverasiz. Mana shu sap sariq ishtoningiz yana ham sariqlashib ketsin. Shuni uyingizga shuni siyaverasiz, gilon pilonni ustiga, mana shu kiyimingizni ustiga shuni siyaverasiz. Meni oldimga bunday paxotgacha, bunday qimmatbaho kiyimchada chiqib kelmang. Mana kiyimingiz juda qimmatga o'xshayapti. Men siydik bilan bulg'ab yubormoqchiman. Uchinchisi shu. To'rtinchisi beray. To'rtinchisi beray. Bo'ldi, beraman. To'rtinchi shartim. Soya ko'rsatasiz. Soyada yiriqlaringizgacha onadan so'kma, mo'mangni siskama, ana endi qarab tur. Ana endi mo'majoningni siskama. Ana endi siskama so'kkaning uchun harom. Qulog'ingizga pingvinlar bo'shandimi? Xolangizni sikay dedim man. Qulog'ingizga sikay sizni. Meni xolamni so'kma, meni xolam mana shu yerda o'tiribdi. Pingvinlar siksin sen. Meni xolamni so'kma, xolam, ammam, onam hammasi efirimda o'tiribdi, sikadi jalab. Hammasi донатор, buyini amay qamab yuborishadi hozir jalab. Jahlini chiqarma meni qattiqlarimni biladi. Meni opalarim hozir 100 ga 100 ga 200 ga 200 ga qo'rqayapti jalab. Tashlama bizni opalarga biladi.